barcha orzu qilgan Dubay shahridaman. Bundan bir necha yil oldin hech narsam yo'q edi. Allohga shukr, hammasiga sekin-astalik bilan erishdim. Uy joyim bo'ldi, avtomashinam bo'ldi. Shaxsiy biznesimni ochdim, o'zimni turagentствomni ochdim. Oliy ma'lumotli bo'ldim. Pedagogika va psixologiya yo'nalishida universitetda o'qidim. Mana endi o'zim bemalol har oyga guruh bo'lib sayohatchilarim bilan chet el sayohat qilamiz. Barchaga savol tug'ilishi mumkin. Biz chet elga siz bilan borganimizdan keyin bizni kim kutib oladi, qanaqa bo'ladi, tartiblarini ayting deganlar juda ko'p bo'lyapti. Biz chet el bilan shartnoma qilganmiz. Masalan, Dubayga kelganimizdan keyin aeroportdan bizni gid transfer xizmati bilan birgalikda kutib oladi, mehmonxonagacha olib keladi va ertasi kunda bizni gid xizmati aylantirib, shaharlarni aylantiradi. Dubayga kelganda mehmonxonadan har kuni, ya'ni plyajga avtobuslari bor. Plyajga har kuni olib borib olib keladi. Shunday ekan, biz bilan sayohat qilishni istaganlar bizga qo'shilinglar. 91 511 77 51 raqamlarimizga qo'ng'iroq qilinglar. Guruh bo'lib har oyda sayohatlarimiz bor, oilaviy, va istagan kishilarni sayohatga o'zimiz jo'natamiz. O'zingiz oilaviy ketsangiz ham bizdan tur paket olib, sizni borgan shahringizda aeroportdan kutib olishadi, mehmonxonagacha olib borishadi va har kun ekskursiyalarga olib chiqib, ketgancha aeroportga kuzatib qo'yishadi.